Kisollar. Ko'zingga qaramaysanmi, kuchuk? Ukang qani? Kel, qo'liga siy. Ha, как раз da, ha. Ona, man barmog'im kesib oldim. Voy, bacham, yo'qotib bo'lmaysanmi? Bor, doktor chaqir tez. E, man qo'lim kesilgan. Voy! Uxlama, мороженое beraman, ha? Nonchaligidan olib beraman. Ona, oyog'im qayirib oldi. Ko'zingga qarasang o'lasanmi? Ko'rmisan? Oqizma mishig'ingni, bor, tovuq katakka kirib tuxumni olib chiq, sarig'ini qo'yamiz. Ona, man qo'lim qayirib oldim. Nima bo'ldi, polvonim, yo'qotib bo'lmaysanmi? Qani, qani, ko'ray, hozir rentgenga olib boramiz, bolam. Ona, tuxum sarig'idan bog'laylik. Tuxum sarig'ini boshingga bog'lagin, tushundingmi? Rentgenga olib boramiz dedim. Rentgenga ketamiz. Man ketdim, koptogim olib kelaman. Ha, ehtiyot bo'l, bacham. Mana ragetga olib keling. Ey, mollarga suv berib kel. Bachokani to'ldirib ol. Ikki etak bet o'rib qo'y. Zaldorini berib qo'yish kerak. Yerni ham og'dar. Hozir ukam ish bermasdilar-ku. Ha? Ko'ylagingga nima qildi? Futbol o'ynab yiqilib yirtdim, urishmaysanmi mani? Yangi ko'ylak olib beraman, bacham, man. Aylanib ketay, polvonim, nashsat senga. Ho, narsat, man yaxshi ko'raman buni. Nima degandim sen palazga? Ha? Nima degandim? Tinchlikmi? Bu reza bir hafta oldin kiyimini yuvib bergandim. Qarang, kir qilib tashlagan.